Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Insonlar dunyoda aksar masalalarda ixtilof qilishdi. Turli dinlar, falsafalar, fikriy oqimlar qancha masala bo'lmasin, hammasida ixtilof qilib ko'rishdi. Lekin bir masala borki, unda biron bir faylasuf, biron bir din sohibi, biron mutafakkir, biron inson hech qachon ixtilof qilgan emas. Bu masala o'lim masalasi. Alloh taolo Qur'onda aytdiki, astag'firullah, kullu nafsin za'iqatul maut. Har jon o'limni totguvchidir. O'limga insonlarning qarashlari ilgaridan turli bo'lgan. Insonlarning o'lim haqidagi tasavvuri farqli bo'lgan. Bularning xulosasini aytadigan bo'lsak, ikki tasavvurga bo'lsa bo'ladi. Bulardan biri insonning o'zini tasavvuri, ya'ni o'zini aqlini ishlatgan holda noqis aqli bilan kelgan xulosasi va tasavvuri. Va ikkinchisi hayot va o'limni yaratgan Alloh taolo tomonidan bildirilgan vahiy bilan nozil bo'lgan aynan haqiqat bo'lgan tasavvur. Birinchi tasavvur bu dinsizlarning o'lim haqidagi tasavvur. Dinsizlar o'limni nima deb tushunishadi? O'lim deganda ular mana shu hayotni tugashi va shu bilan birga hamma narsani bitishi deb bilishadi. Ya'ni hayotda hamma turlarini tamom bo'lishi deb bilishadi. Ular uchun faqatgina mana shu hayot bor. Ya'ni boshqa hayot ular uchun mavjud emas. Inson yashashi mumkin bo'lgan yagona hayot mana shu yashab turgan inson mavjud bo'lgan hayot deb bilishadi. Bundan boshqa hayot bo'lishi mumkin emas deb bilishadi. Shuning uchun ularning eng qiymatli narsasi mana shu hayotni yashash. Shuning uchun ham o'lim ularga eng yomon narsa bo'lib tuyuladi. Eng achchiq narsa. O'lim haqida o'ylaganda bu narsa ularni iztirobga soladi. Bu narsa ularni qiynaydi. O'lim haqida tafakkur qilish ularning hayotini zaharga aylantiradi. Va o'lim ehtimoli bo'lgan narsalardan ular qochishadi. Iloji bo'lsa o'lmaslikka harakat qilishadi. Va o'lmaslikning butun sabablarini qilishga harakat qilishadi. Mana bu dinsizlarning o'lim haqidagi tasavvuri. Ya'ni insonning hayotini tugab, mukammal abadiy bir qorong'ulik bo'lib, insonni yo'q bo'lib ketish. Ikkinchi tasavvur bu ilohiy vahiy, Alloh taoloning so'zi bilan va uni payg'ambarining hadislari bilan sobit bo'lgan va ayni haqiqat bo'lgan, voqelik bo'lgan bir tasavvurki, bu mu'minlarning e'tiqodida bo'lgan bir o'lim. Mu'minlar o'limni hayotni bir turidan boshqa turiga o'tishni bilishadi. Imtihonni tugab natijaga yo'l olishni bilishadi. Xuddi inson imtihon uchun bir xonaga kirgizilsa, imtihonni topshirganidan keyin shu xonadan chiqishiga o'xshatishadi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu hayotni misolini keltirganida aytadiki, mali valid dunya, meni dunyo bilan nima ishim bor? Men va dunyoni misoli safarda ketayotib ozgina dam olish uchun bir daraxt soyasida o'tirgan bir musofir kabidir. Shu musofir o'ziga bir manzili maqsud qo'ygan, maqsadga qarab safar qilyapti. Yo'lda charchab biroz dam olish uchun bir soyani ko'rib shu yerga o'tiradi. Musofir bu soyada butun hayotini shu yerda kechiraman deb o'ylamaydi biron musofir. Balki ozgina charchog'i ketgandan keyin yana turib ketaman deydi. Uni qalbi bog'lanmaydi u yerga.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu misolni keltirdilar. Ya'ni mu'min kishining holati mana shu hayotda shunday bo'ladi. Musofir safarga qanday bog'lanmasa, mu'min kishi ham bu hayotga shunday bog'lanmaydi. Uni qalbi manzili maqsudida turadi doim. Musofirning zehnida doim ketayotgan joyi tursa maqsad. Mu'minning zehnida ham doim oxirat turadi. Chunki mu'min oxiratga qarab safar qilyapti. Shuning uchun musulmon kishi o'lim deganda mana shu o'tkinchi bir imtihonni tugashi deb biladi. Va haqiqiy insonni manziliga, ko'zlayotgan bir maqsadiga yetish deb biladi. O'lim deganda Parvardigoriga qaytish deb biladi. O'zini yaratuvchisiga qaytish deb biladi. Va jannatga erishish deb biladi mu'min kishi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Ad-dunya sijnul mu'min va jannatul kafir." Dunyo mu'minning qamog'i va kofirning jannati. Mu'min kishi bu dunyoda xuddi qamoqda turgandagi doimo istirobda bo'ladi. Doimo qiyinchiliklar chekadi. Doimo imtihonlar keladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sahobalardan bittasi aytdiki, "Men sizni yaxshi ko'raman yo Rasululloh" deganida payg'ambarimiz aytdiki, "Unda musibatlarga tayyorlangin." Boshqa bir rivoyatda unda faqirlikka tayyorgarlik ko'rgin. Boshqa bir hadisda "Ashaddun nasi bala'an ala anbiya, thumma al-amthal fal-amthal." Odamlarni eng qattiq musibat keladigani payg'ambarlardir. Summal amsal fal amsal, so'ngra unga o'xshaganlar, so'ngra unga o'xshaganlar. Ya'ni martabada pastroq bo'lgan solihlar, valilar va pastki insonni darajasiga qarab musibatlar keladi. Insonni Allohning nazdida martabasi qancha baland bo'lsa, shuncha ko'p imtihonlar keladi. Shuncha ko'p qiyinchiliklarga uchraydi hayotda. Mana bu qiyinchiliklar ko'p bo'lgani uchun mu'minga bu hayot xuddi qamoqdagi tuyuladi. Oxirat bo'lsa, mana shu qamoqdan qutulish bo'ladi. Inson bir qamoqda uzoq vaqt turib, u yerda siqilib ketganidan keyin doimo ozodlikka orzu qiladi. Tushlarida ozodlikni ko'radi, xayollarida shu narsani eslaydi, shunga sog'inch his qiladi. Ozod bo'ladigan kuni har bir asir nihoyatda xursand bo'ladi. Aynan mu'min kishi ham mana shu o'tkinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tilida la'natlangan dunyodan ketayotganida ham mana shunday xursand bo'ladi. Xuddi qamoqdan qutulayotgandek. Va buni biz islom tarixida musulmonlarning hayotlarida doimo ko'rganmiz. Salaf solihinlardan tortib mutaxxirinlargacha va hozirgi sodiq musulmonlargacha bular hammasini hayotida bu narsa ko'rib kelingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ba'zi qabilalar ulamolar, qorilar yuborishni so'raganida payg'ambarimiz 70 ta qorini yuboradi. Shunda ba'zi qabilalar xiyonat qilib ularni o'ldirishadi. Shu yerda Harom ibn Milhan degan sahoba ham bo'ladi va u omonlik olib payg'ambarimizning gapini, risolatini yetkazish uchun ularga yaqinlashgan paytda orqadan biri xiyonat qiladi. Omonlik bergandan keyin xiyonat qilish mumkin emas. Bu islomda ham, boshqa hamma dinlarda ham mavjud va hadislarda ham qattiq man qilingan narsa. U orqadan kelib nayzani tiqib oladi. Shunda Harom ibn Milhan radhiyallohu anhu nayza teshib chiqqanida qonni olib yuziga, boshiga surib, "Fustu va robbil Ka'ba." Ka'bani Robbiga qasamki zafar qozondim. Ali radhiyallohu anhu ni xavorijlardan Ibn Muljim o'ldirganda ham aynan mana shu gapni aytadi. Sahobalar o'limni bir zafar deb bilishgan, g'alaba deb tushunishgan. Ya'ni qamoqdan qutulsa, inson qanday xursand bo'lsa, mana shunday xursand bo'lishgan. Va buni yana bir misoli Ibn al-Athir, mashhur muhaddis, tarix ulamolaridan Al-Kamil degan mashhur kitobida keltiradi. Abu Ubayda ibn Jarroh
Amvas degan joyda vabo kasalligi tarqalganida amir bo'ladi. Shunda turib aytadiki, ey insonlar, bu kasallik Parvardigoringizning rahmati va payg'ambaringizning duosidir. Va sizlardan oldin solihlarning o'limi, ya'ni qancha solihlar ham mana shu o'lim bilan o'lishgan. Va aytdiki, Abu Ubayda Allohdan mana shu kasallikdan o'ziga bir ulush so'raydi. Ya'ni Allohdan duo qilib mana shu kasallikdan so'raydi, vaboni. Keyin vaboga chalinib o'ladi. Undan keyin odamlar o'ziga amir qilib Muoz ibn Jabalni saylashadi. U ham ular orasida turib xutba qiladiki, ey insonlar, bu kasallik Robbingizning rahmati, payg'ambaringizning duosi va sizlardan oldingi solihlarning o'limi. Albatta Muoz Robbidan Muozza xonadoniga mana shu kasallikdan ulush so'raydi deb duo qiladi. Keyin o'g'li Abdurahmon vaboga chalinib vafot qiladi. Keyin Muoz yana turib o'zi uchun duo qiladi. Kasallik qo'liga yuqadi. Shunda qo'lini o'pib aytadiki, dunyolarga seni almashmayman deydi. Chunki ular bilishardiki, bu narsa poklanish. Va ba'zi hadislarda kasalliklar sababli to'un bu shahodat darajasi va'da qilingan. Demak, ular o'limni mana shunday bir orziqib, intiqib kutiladigan bir narsadek bilishgan. Qochadigan, nafratlanadigan, qo'rqadigan narsa emas, balki yaxshi ko'radigan narsa deb bilishgan. Sahobalardan Bilol radhiyallohu anhu vafoti yaqinlashgan paytda ayoli nihoyatda g'amga botib, va huznahu deb faryod qiladi. Qanday g'amginlik deb. Shunda Bilol aytadiki, balki qanday xursandlik deydi. Men yaxshi ko'rgan insonlarimga, ya'ni Muhammad va uni jamoatiga yo'liqaman deydi. Aynan mana shu so'zlar Ammor radhiyallohu anhu dan ham rivoyat qilingan. Ya'ni ular vafot kelganda xursand bo'lishgan. Va boshqa Fors bilan urushganda sahobalar bir elchi yuborganda forslarning amiri bilan gaplashganda ham aynan shunday gaplarni aytganki, men senga shunday bir lashkar bilan keldimki, sizlar sharobni qanday yaxshi ko'rsanglar, ular o'limni shunday yaxshi ko'radi. Demak, mo'min kishi uchun o'lim bu qo'rqadigan, qochadigan narsa emas ekan. O'zini yaratuvchisi bilan, mehribon Alloh taolo bilan uchrashadigan narsa o'lim. Chunki o'lim bo'lmasa inson uchrasha olmaydi Alloh taolo bilan. O'lim mana shu pardani ko'tarish. La'natlangan dunyodan qutulish o'lim. Haqiqiy hayotga chiqish degan, oxirat hayotiga chiqish. Jannatga erishish, Allohga qurbatga erishish, Allohning mukofotlariga erishish degan o'lim. Va mana shu ikki tasavvur har ikki millatda o'ziga munosib bo'lgan samarasini beradi. Kofirlarda bu shunday samara beradiki, dinsizlarda ularning hayoti mukammal iztirob bilan o'tadi. Chunki qachon esiga o'lim kelsa, o'sha paytdagi butun lazzatlari uchib ketadi. Kayfi uchib ketadi va qiynalishni boshlaydi. Ya'ni ertaga o'lib yo'q bo'laman degan fikr uni bir orom olishiga qo'ymaydi. Xotirjam bo'lishga qo'ymaydi. Natijada siqiladi, iztirob chekadi va uni unutish uchun keyin ichkilikka beriladi. Musibat ketidan boshqa musibatga uchrab, hayoti ham yashagandek bo'lmaydi. Musulmonlar bo'lsa xotirjam bo'ladi bu narsani. Natijada mana shu vaqtinchalik hayoti ham bir orom, sukunatda o'tadi. Xotirjamlikda o'tadi, oxiratda ham saodat topadi. Kofir iymonsiz bo'lgani uchun, Alloh taoloning vahyini tasdiq qilmagani uchun, haqiqatga e'tiqod qilmagani uchun uni dunyosi ham vayron bo'ladi. Oxirati ham xarob bo'ladi. Islom ta'limotlarining yana bir xususiyati, Islom insonlarni shunday tarbiyalaydi-ki, insonlar faqirlikni boylikdan ustun ko'rishni boshlaydi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytganlarki,
faqir musulmonlar boy musulmonlardan 500 yil oldin jannatga kiradi. Yuqorida aytib o'tilgan hadisda payg'ambarimizga sizni yaxshi ko'raman yo Rasululloh degan sahobaga payg'ambarimiz aytdilarki, unda faqirlikka tayyorlangan. Ya'ni payg'ambarimizni yaxshi ko'rish bu yaxshi sifat. Bu iymonning zaruratlaridan. Va bunga lozim bo'ladigan imtihon faqirlik bilan bo'ladi payg'ambarimiz. İnsanlar faqirlikka ixtiyor qilishi bu jamiyatni, hayotni bir tartibga soladi. Xotirjam bir hayot paydo qiladi. İnsanlar orasida jinoyatni kamaytiradi. Chunki butun gunohlari, butun jinoyatlari hammasini boshi dunyo sevgisida, boylik sevgisida. İnson butun jinoyatlarni o'ylab chiqsa, qalbiy jinoyatlar bo'lsin, gunohlar bo'lsin, yoki amallar bilan qilinadigan, yoki til bilan qilinadigan jinoyatlar, bularning hammasi dunyo sevgisiga, boylik sevgisiga taqaladi. Aksar dunyoda bo'layotgan jinoyatlar, fahsh ishlar, gunohlar, bular hammasi boylikka, insonning intilishidan. Va bu ta'limotlar insonlarni oxiratda dunyodan ustun tutishiga olib keladi. Islomiy aqida insonning qalbiga kirsa, haqiqiy ma'noda qalbiga joylashsa, u oxiratda dunyodan ustun ko'radi. Dunyo uning ko'zida haqir ko'rinadi. Arzimas ko'rinadi. Va nasiyani naqddan ustun ko'radi. Chunki dunyo bu naqd hayot, oxirat hayoti bo'lsa hali kelmagan. Lekin inson iymon keltirganidan keyin naqddan ham ko'ra nasiyani ustun qo'yadigan bo'ladi. Va bu narsa insonning aqliga ham xilof emas. Chunki har birimizning hayotimizda bo'ladiki, ba'zan kattaroq bir foyda bo'ladigan bo'lsa, lekin nasiya, naqd bo'lmasa, shunda vaqtinchalik naqddan voz kechib turadi. Islom dini insonlarga shirk aralashmagan tavhidni o'rgatdi. Yakka xudolikka o'rgatdi. Va hayotni tor ma'noda emas, balki keng ma'noda insonlarga tushuntirdi. İnsanları past darajadan oliy darajaga ko'tardi. İnsanlar hayvonlikka darajasidan farishtalardan ham baland darajalarga ko'tardi. Alloh taolo farishtalarga nafs yaratgani yo'q. Ya'ni ular doimo Allohga itoat qiladi. Ularni yeyish, ichish xohlaydigan yoki ko'payish yoki boshqa bir shahvat bo'lgan nafsi yo'q. Shularni talab qiladigan bir nafsi yo'q. Hayvonlarda bo'lsa Alloh taolo aqlni, idrokni yaratmadi, lekin ularda nafsi yaratdi. Ularda mana shu narsalarni yeyish, ichish, shahvatni talab qiluvchi nafsi bor. Va insonda bo'lsa shu narsani har ikkisi ham bor. Ham aql, idrok bor, ham nafs bor. Ikkita qarama-qarshi talab qiluvchi narsalar bo'ladi. Aql, idrok bu Allohga itoat qilishi, yaxshi sifatlarni, oliy narsalarni taqozo qiladi. Shuni talab qiladi insondan. Lekin insonning nafsi aynan buni aksini taqozo qiladiki, shahvatlarni yeb ichish, iloji boricha yaxshi yeb ichish va ko'payish va hokazo shahvoniy narsalarni talab qiladi. Shuning uchun inson agar o'zini aql idroki bilan mana shu shahvatini nazorat qilsa va shariatni doirasida tutsa, farishtalardan ham baland martabaga chiqadi. Islom dini insonlardan kishan va zanjirlari, ularni bog'lab turgan arqonlari yechib insonlarni haqiqiy hurlikka chiqardi. Ya'ni insonni o'zini nafsiga qullik qilishdan ozod qildi. İnsonlarni zanjirband qilib turgan millatchilik, vatanparastlikdan qutqardi. Ilgaridan, ya'ni insonlar minglab yillardan buyon mana shu kasalliklar bilan, mana shu illatlarga chalingan. Millatchilik bulardan biri. Irqchilik bulardan biri va vatanparastlik. Islom insonga shu narsani tushuntirdiki, inson vatani bilan qiymatli bo'lmaydi. Ya'ni insonlar o'zi tug'ilgan bir joy sababli boshqa insonlar bilan birlashishi mumkin emas. Chunki har bir insonning tug'ilgan joyi boshqa-boshqa. Yoki inson
tug'ilgan bir yeriga qarab boshqadan afzal bo'lib qolmaydi. Yoki bir millatga mansub bo'lish bilan boshqalardan afzal bo'lib qolmaydi. Yoki bir irqqa mansub bo'lish bilan. Afzallik bu narsalarda emas. Va birlashish, do'stlik va dushmanlik ham bu millat, vatan va irq bu narsalarga asoslanmaydi. Bu narsalar asosida do'stlashilmaydi. Bu narsalar asosida dushmanlik qilinmaydi. Balki islom tushuntirdiki, azizlik, mukarramlik bu taqvo bilan, iymon bilan bo'ladi. Va insonlar bilan muhabbatlashish va insonlar bilan dushmanlik qilish bu aqida va din ustida bo'ladi. Aqida va din ustida birlashilgan jamoatlar kuchli jamoat bo'ladi va Alloh rozi bo'lgan jamoat bo'ladi. Lekin bir vatan yoki millat yoki jins ustida yoki moddiy manfaatlar ustida birlashirgan jamoatlar zaif bo'ladi. Islom mana shu narsalardan insonlarni tozaladi. Lekin bu narsa tez bo'ladigan narsa emas. Baribir har bir insonda amalni boshlagandan keyin, diniy hayot yashashni boshlaganidan keyin undagi eski johiliy sifatlar darrov tozalanib ketmaydi. Bu narsa bir haftada, bir oyda bo'ladigan narsalar emas. Bunga vaqt kerak. Ba'zan yillab kerak bo'ladi. Vaqt o'tib inson tozalanadi. Lekin bunga harakat bo'lish kerak va doim ilm olib borish kerak. Chunki o'sha kasalliklarni tushuntirib beruvchi narsalar, kasalliklardan qanday qilib tozalash, Alloh rozi bo'ladigan sifatlar, Alloh yomon ko'radigan sifatlar, bularni faqat ilm bilan bilish mumkin bo'ladi. Ya'ni ilm majlislariga qatnash bilan bilish mumkin bo'ladi. Kitob va sunnat asosida bularni tanish mumkin. O'zidan o'zi bu narsa bo'lmaydi. Bunga harakat qilish kerak. Ba'zan ko'rasiz, yillar o'tadi, inson namoz, roza, zakot, hajga o'xshagan ibodatlarni asosiylarini qiladi. Lekin unda johiliy sifatlar hali qolib ketgan bo'ladi. Masalan, millatchilikka o'xshagan yoki vatanparastlikka o'xshagan johiliyat sifatlari hali qolib ketgan. Chunki o'sha qirralar ustida hali ishlanmagan. Ma'lum bir sharoitlarda, ma'lum holatlarda bu narsalar yo'q bo'lib ketadi. Millatchilik, shuning uchun Alloh taolo Qur'onda aytdiki, biz sizlarni har xil qabila va millatlar qilib yaratdik, toki bir-biringlar bilan tanishinglar uchun. Tanish nimada bo'ladi? Allohning yo'lida bo'ladi. Da'vat yo'lida, islomni oliy qilish yo'lida bo'ladi. Mana shunda turli millatlar o'sha joylarda birlashadi. Shunda birga bo'lganda shu faoliyatda shunday holatlar bo'ladi, shunday ishlar bo'ladiki, shu narsalar asta-sekinlik bilan insonni qalbidan shu johiliyatni chiqarib boradi. Masalan, millatchilik illatini oladigan bo'lsak, har bir inson o'zini millatini ustun qo'yadi. Boshqa millatlarni sal pastroq ko'radi. Ularni ba'zi bir sifatlar bilan kamsitadi. Kamida qalbida shunaqa biladi. O'zini millatini bo'lsa, ba'zi afzalliklarini eslab, mukammal afzal deb o'ylaydi. Aslida har bir millatda bir yaxshi sifat bo'ladi. Va har bir millatda bir kamchilik bo'ladi. Agar u shuni o'ylab ko'rganda edi, bilardiki, baribir natija e'tiboridan millatlar barobar ekan. Va har bir millatda yaxshisi bo'ladi, yomoni bo'ladi, taqvolisi bo'ladi, fosiqi bo'ladi. Lekin buni hayot ko'rsatadi, tajriba ko'rsatadi. Boshqalar bilan aralashmagan odam bu narsani bilmaydi. Shuning uchun bu faoliyatda insonni din uchun qilayotgan harakatda bu narsa amalga oshadi. Mana shu poklanish asta-sekinlik bilan. Chunki Alloh taolo aytdiki, "Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Bu makkiy oyat. Bizning yo'limizda sa'y harakat qilganlarni hidoyat yo'llarimizga biz ularni boshlaymiz. Ya'ni birinchi inson sa'y harakat qiladi, keyin Alloh taolo uni hidoyat yo'liga boshlaydi. Mana shu harakatda bo'ladi, ya'ni. Biz dinga harakat qilsak, turli millatlar bilan inson bir joyda bo'ladi. Shunda shunaqa ishlar bo'ladiki, masalan,
bir inson o'zi past sanab yurgan millat sohiblari kutilmagan joyda boshqa o'zining ham millatlari yordam bermagan joyda unga yordam berishadi. Shunaqa paytlarda uni fikri asta-sekinlik bilan o'zgarishni boshlaydi. Boshqa millatni fosiq deb yurgan, aksari islomda kuchli emas deb yurgan odamlar o'shalar kuchlilarni uchratadi. Ilmda kuchlilarni, taqvoda kuchlilarni uchratadi. Keyin fikri o'zgarishni boshlaydi. O'zini millati xiyonat qilib turgan payti boshqa millatlar sodiq bo'lib, vafoli bo'lib yordam berganda, qo'llab-quvvatlagan paytda ana shunda undan jaholat ketishni boshlaydi. Va mana shu narsa davomli bo'laverib, uni qalbida hech farqi qolmay qoladi. O'zbek va tojik, qirg'iz va qozoqqa farqi qolmay qoladi. Uni nazdida faqat kofir bilan musulmon millat ikkita millatga aylanadi. Ungacha faqat tilda bo'ladi. Buni hamma aytadi. Lekin bu narsa qalbda paydo bo'lishi uchun bunga vaqt kerak bo'ladi. Islom dini insonlarni maxluqlarga ibodat qilishdan qutqardi. Dunyoda ibodat qilinmagan maxluq qolmadi. Hasharotlardan tortib insonni tanosul a'zolaridan tortib osmondagi yulduzlargacha ibodat qilindi. Chunki insonda sig'inish g'arizasi bor. Bu har bir insonning g'arizasida bor. Ya'ni xuddi insonda yeyish-ichishga bo'lgan bir ehtiyoj bor. Bu tabiiy bir narsa, insonning ichiga solib qo'yilgan bu narsa g'ariza. Xuddi shunga o'xshab sig'inish g'arizasi bor. Inson o'zidan kattaroq bir kuchga mana shu narsaga talpinadi. Agar shuni to'g'ri yo'lga bursa, u najot topadi dunyoda. Agar noto'g'ri yo'lga mana shu sig'inishni bursa, Allohdan boshqasiga sig'insa, g'arizasini noto'g'ri yo'ldan qondirsa, unda dunyosi ham oxirati ham barbod bo'ladi. Insonlar dinni noto'g'ri tushunishgani uchun rohiblikka berilishdi. Ba'zi dinlarda islom dini insonlarni mana shu sifatdan ham qutqardi. Ular tushunishdiki, Alloh rizosini topish uchun mukammal dunyoviy hayotdan, ya'ni oilaviy hayotdan ham va ba'zi yeyish-ichish, nafsi tabiiy g'arizasi bo'lgan narsalardan ham voz kechish kerak deb o'ylashdi. Va mukammal voz kechishdi. Va o'zlari alohida bir ibodatxonalarga kirib, erkaklar alohida, ayollar alohida kirib yashashni boshladi. Islom insonlarga shu mavzuda ham insonlar hidoyatga boshladi. Ya'ni insonning g'arizasi bo'lgan tabiiy ehtiyojlarini islom qondirdi bularga. Chunki buni agar berilmasa, bu ham halokatga olib keladi. Ulamolar aytishganki, inson ikki narsadan iborat: badan va ruh. Insonning badani tuproqdan yaratilgan. Ruhi Allohning tomonidan kelgan. Buni har ikkalasiga ham oziq berilishi kerak. Har ikkalasi ham oziqqa muhtoj. Agar ikkalasini ham siz oziq bilan qondirmasangiz, bu halokatga olib keladi. Ya'ni qanday qilib insonga yeyish-ichish bo'lmasa, zaiflashib, kasal bo'lib halok bo'ladi. Aynan ruhi ham ehtiyojlari qondirilmasa shunday bo'ladi. Shuning uchun aytishganki, inson bu ikki temir yo'lli ustida yuradigan poyezdga o'xshaydi. Ya'ni biri badan, ikkinchisi ruh. Buni ikkalasi ham qondirish kerak. Badan tuproqdan yaratilgani uchun uni oziqasi tuproqdan bo'ladi. Badanning butun oziqasi hammasi tuproqdan chiqib keladi. Bilvosita yoki vositasiz bo'lgan holatda. O'sib chiqayotgan narsalar bu vositasi to'g'ridan-to'g'ri, lekin biz yeyotgan go'shtlar, shunga o'xshash narsalar, bular ham o'sha yerdan chiqqan narsani yeb hosil bo'lgan go'sht. Ya'ni hayvonlar yerdan chiqqan o'simliklarni yeydi va mana shu o'simlik go'shtga aylanadi. Natija e'tibordan yerdan chiqyapti hammasi. Insonning ruhi Allohning tomonidan kelgan, uni oziqasi ham Allohning tomonidan bo'ladi. Allohning so'zi vahiy bo'ladi. Uni ruhi vahiyga muhtoj. Qur'onga muhtoj, dinga muhtoj bo'ladi. Agar dinni bermasa, halok bo'ladi. Badaniga ham ehtiyojini bermasa, halok bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga 3 yigit keldi. Bu 3 yigit
Ma'lumki, yoshlikda insonni quvvatlari jo'shib turgan bir payt bo'ladi va dinga kelganda ham har bir ish qilsa, shijoat bilan, shavq bilan qiladi. Bularda ham iymon shavqi shu fikr, tasavvur paydo qildiki, bularda iymoni jo'shib ketganidan, yomon niyat bilan emas. Aytishdiki, men umuman uylanmayman dedi bittasi. Ya'ni faqat ibodat bilan umrimni o'tkazaman, uylanmayman. Chunki uylansa oilaviy hayotga ham vaqt ketadi. Bu ixlosda kuchliligidan bo'lyapti. Ikkinchisi aytdiki, men kechalari uxlamay chiqaman. Uxlamasdan namoz o'qiyman. Va uchinchisi aytdiki, men roza tutaman. Har kuni roza tutaman dedi. Umuman rozasiz yashamayman. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uyda yo'q edilar. Shu savollarni Oysha onamizdan so'rab, keyin ketishdi ular. Payg'ambarimiz kelganida Oysha onamiz aytdi. Payg'ambar juda ham qattiq g'azablandi. Keyin ularga aytdiki, men sizlarda eng taqvolilarman. Allohdan eng qo'rqadigan inson sizlar ichingizda menman. Lekin shunda ham men bir kun roza tutaman, ba'zan tutmayman. Ayollarga uylanaman va kechasi bir qismida uxlayman, bir qismida ibodat qilaman. Man rog'iban sunnati falaysa minni. Sunnatimdan yuz o'girgan kishi mendan emas dedi. Demak, bu yerdan nima ma'lum bo'ladi? Ikki narsa, badan bilan ruh, bularni oziqlantirishda bir juda ham qiziq narsa borki, juda ham nozik. Bularni ikkalasini oziqlantirish bir-biriga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Masalan, badan kuchaysa, ruh zaiflashadi. Inson to'yib yeganda, masalan, to'yib ovqat yegan paytda gaplar ta'sirli bo'lmaydi. Amri ma'ruf uncha ta'sir qilmaydi. Shunda yeb olgandan qorin to'q, bu paytda qalb yumshamaydi ham, amri ma'ruf ham ta'sir qilmaydi, balki insonning uyqusi keladi. G'aflat bosadi. Demak, badanni kuchayishi, oziqasini berishi ruhni zaiflashtiryapti. Ikkalasi ham holbuki insonda bor, ikkalasini ham oziqasini berish kerak. Ruh kuchaysa, badan zaiflashadi. Masalan, Ramazonda roza tutganda insonning ruhi kuchayadi. Chunki ibodatda roza tutyapti, ruh nihoyatda baland darajaga chiqadi, taqvo kuchayadi, lekin badan zaiflashyapti. Chunki roza tutyapti. Demak, bular bir-biriga qarama-qarshi ta'siri bor yani. Ruhni kuchaytiraman desangiz, badan zaiflashib ketyapti. Badanni kuchaytiraman desangiz, ruh zaiflashib ketyapti. Mana shu yerda bularni demak muvozanatga solish kerak bo'ladi. Ya'ni qanday qilinsaki ikkalasi ham barobar komil tarzda mukammallikka yetsa. Mana shu joyda ilohiy ta'limotlar kerak bo'ladi. Allohdan boshqasi bunga qodir emas. Shuning uchun bashariy nizomlar bilan o'zgartirilgan, tahrif qilingan dinlar mana shu joyda adashdi. Masalan, nasroniylik va buddizm, hinduizmga o'xshagan dinlar, bular insonni badanini ehtiyojini bundan ko'z yumishdi, buni unutishdi, tark qilib qo'yishdi va faqat insonning ruhiga ozuqa berishga harakat qilishdi. Ya'ni turli o'zlarini yo'llari bilan, botil yo'llari bilan, meditatsiya bo'lsin, ba'zi bir rohiblik bilan bo'lsin ibodatxonalarida. Ya'ni muhim bo'lgan narsa o'sha yo'llari ham botil, lekin muhim bo'lgan narsa bu yerda ular faqat ruhi g'amini qilishdi, lekin badanni tark qilib qo'yishdi. Chunki uylanishmadi va ozuqalarni yetarli berishmadi. Natijada boshqa buzg'unchiliklar kelib chiqdi. Uylanmaganidan keyin inson boshqa bir kasalliklar, ya'ni ayolga emas, erkakga nisbatan shahvoniy hislar uyg'ona boshlandi va bundan kattaroq gunohlar kelib chiqdi. O'zini aqli bilan, chunki ular bu narsani qilishdi. Dinni o'zgartirishdi. Bashariy nizomlar bo'lsa, kapitalizm, sotsializmga o'xshagan, bular insonni faqat badanini oziqlantirishdi. Lekin ruhni unutib qo'yishdi. Yana inson baxtli bo'lmadi. Inson baribir baxtli bo'lmadi. Va shuning uchun nizomlarni biri quladi, ikkinchisi qulash arafasida turibdi. Va ulamolar bo'hronga uchraganini, inqirozga uchraganini ochiq e'lon qilishyapti kapitalizmga. Chunki ular ruhni unutishdi. Ikkalasini ham to'g'ri muvozanatga soladigan, ikkalasini ham qanoatlantiradigan ta'limotlar
faqat Allohning ta'limotlari bo'lishi mumkin. Chunki Alloh yaratgan. Insonni Alloh yaratgan. Uni ruhini, badanini Alloh yaratgan. Uni muvozanatga solishi, har biriga qanchadan oziqa berish kerak, qancha miqdorda berish kerak, buni Allohning o'zi biladi. Shuning uchun inson, bashariyat agar baxtli bo'lmoqchi bo'lsa, Allohning dinidan boshqa yo'l yo'q. Islomdan boshqa yo'l yo'q. Lekin buni insonlar buni tushunishga yo'l bermayapti. Ya'ni insonlar ustida turgan nizom, tug'yonga ketuvchi nizom buni tushunishga yo'l bermaydi. Chunki ommaviy axborot vositalari bilan va boshqa insonning fikrini boshqaruv yo'llari bilan insonlari miyasini mukammal zanjirlab tashlagan. Mukammal ko'zini bekitib, manqurtga aylantirib tashlagan. Inson o'zini miyasi bilan o'yla olmaydi. Erkin fikr yurita olmaydi. Chunki uni fikrini boshqarishadi tashqarida. Televideniya bilan, boshqa yo'llar bilan, internet bilan. Inson hur shaklda, tashqi ta'sirlardan xoli shaklda islom haqida tafakkur qilishga ilojisi yo'q. Ular mana shuni yo'llarini bekitib tashlashdi mukammal. Shuning uchun ham islomni agar insoniyatga yetkazmoqchi bo'lsak, mana shu bekitib turgan insonlarni o'rab turgan, ulardan haqqi yashirib turgan nizomlarni qulatish kerak bo'ladi. Haqiqiy dushman bu shaxslar emas. Ya'ni shaxslar ham, bular ham zarar bergani uchun dushman hisoblanadi. Lekin bundan ham zararlirog'i mana shu shaxslarni yetishtiruvchi nizomlar bo'ladi. Siz bitta shaxsni olib tashlaganingiz bilan bunaqa shaxslar tiqilib yotibdi. Xalqning hammasi shunaqa shaxsga aylanib bo'lgan. Bittasini olsangiz, ikkinchisi keladi, u ham xuddi shu, boshqasi ham xuddi shu. Chunki nizom shunaqa shaxslarni yetishtiradi. Shuning uchun shaxslarni almashtirish bilan yechilmaydi masala. Nizomni almashtirish kerak. Alloh taolo foydali ilm bersin. Subhanakallohumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.